Tabii onu kara. Bir onu kara. Cesat hakkında bana o kişi haber verdi. Yarım tında bu avlak cayda ne makul bir yürgen eken? Belki katil özüdür. Murdani şahsiga hali aniqlik kiritilmagan. Barmoq izlari olinyapti. Bir necha xodim shu bilan band. Iloji boricha tezroq jasadga doir ma'lumotlar qo'limizda bo'lishi kerak. Tushunarli. Murdaning shaxsini aniqlash bo'yicha ekspertiza xulosalari chiqdi o'rta boshliq. Marhamat. Murdaning barmoq izlari solishtirma yakuniy xulosasi natijasiga ko'ra tana Halima Damirovaga tegishli. Shunday. Fuqarolikni ro'yxatga olish bo'limi, fuqaroning biometrik ma'lumotlari bazasi ma'lumotlari bilan to'liq tasdiqlandi. Manzil bo'yicha tezkor surishtiruv ishlarini olib borish uchun sanksiya berishingizni so'rardim. Halima Damirova şu yerda yaşaydımı? Ha, tinchlik mi? Siz kim bolasız? Kaynatası mı? Ne mi buldu o zaman? Geliningiz uyda mı? İrtirap kurunmadı. İçkere kiriyle. Halima? Oh Halima! Damısız. Yüzde yok şekli. Benim hazır geldim.
Bu uyda o'zi yana kimler yaşaydı? Oğlum, kelinim, men. Oğlingiz uyda mı? Yok, kecha ish bilan chiqib ketgan edi. Kelinim biror ayib ish qilib qo'ydimi? Bilasizmi? Qishloq chetida keliningizni jasadi aniqlandi. Nima qilay, Miraz aka? Do'xtirlar gapini eshitdingiz-ku? Faqat men davolanganimning foydasi yo'q. Birga davolanishimiz kerak. O'sha doktorlaring bekorlar aytibdi. Men soppa sog'man. 5 yil avval bir ko'ringaningizdan beri jimsiz. Bola degan osmondan tushmaydi-yu. Sanga yana 6 oy muhlat. Agar bo'yingda bo'lmasa, yo'qol bu uydan. Axir menda nima ayib Mirzaga? Shu kabi janjallar tez-tez bo'lib turarmi? Deyarli tinch yashaganmiz. Qiziq. Deyarli tinch yashaganlar oilasi mahallaning nizoli oilalar ro'yxatida nima qilyapti? Bilmasam, men ham shunga hayronman. Hozir o'g'lingiz qayerda? Axir aytdim-ku, har oyda bir marta Toshkentga bola boradi. U bilan qachon qo'ng'iroqlashdingiz? Nima sababdan qo'l telefoni ishlamayapti? Bilmadim. Og'aynilardan so'rash kerakdir. Sizda ularning telefon raqamlari bor. Menda yo'q, lekin topsa bo'ladi. Ikkinchi masala, siz haqingizda ma'lumot to'plash jarayonida bir ma'lumotga duch keldim. Men haqimda ma'lumot to'plashga nima hojat? Tergov uchun hamma narsa muhim. Ruhiy kasalliklar dispanserida ro'yxatda turishingiz rostmi? Ha, lekin davolanganman. Sizni tibbiy ko'rikdan o'tkazishimiz kerak. Qizimsiz? Ha, men yoshi bir joyga borib qolgan odam bo'lsam. Tergov uchun kerak. Nafaqat ruhiy, balki jismoniy holatingizni ham aniqlashimiz kerak. İki üç gündən keyin Miraz Toshkentga ketadi. Uyda ana ikki qolsa kerak. Sen cholni tinchida qol. Jalonni mana menga qo'yib ber. Hech qanday tinchitish yo'q. Pulni olamiz, suramiz. Uxtilaringmi? Ha. Obbo. Ha bir ishqim ketgandi-da. At. Sani shu allergiya sotadi-da. Bu xotinga qo'lingni uchini tekkizsang, bizni bittada topishadi. Mayli dedim-ku. Biraz ketsa, ikki kun vaqtimiz bo'ladi. Shu ikki kun ichida ishni bitirishimiz kerak. Narli. Ammo ichkarida aksira verib kuydirmasang bo'ldi. Cholni uyqusi qattiq deb eshitganman. Asosiy muammo ayolda. Nimaga? Chunki pul ayolning yotoqxonasida. Shu ham muammo. Yostiq bilan bug'ib qo'ya qolaman. Senga yana bir marta aytaman. Hech kimni o'ldirmaymiz. Pulni olamiz-u, quyon.
ishlar chiqib ketayotganingizda turmush o'rtog'ingizning ruhiy holati qanday edi? Har doimdek yaxshi kuzatdi. Uydan yana nimalar yo'qolgan? 100 ming so'mdan ortiq pulim bor edi. Bu pullarni qayerdan olgansiz? Yaqinda mashinam sotgandim. Bundan ko'pchilikni xabari bormidi? Ha, sochimdan oldin o'rtoqlarimni maslahatlashgandi. Xullas, ko'pchilik bilardi. Tushunarli. Siz bilan yana gaplashamiz. Demak, xonadagi har bir buyumdan barmoq izlari olish kerak. Jinoyatchidan qolgan soch tolasi ham ishni ochilishiga yordam beradi. Oxirgi marta so'rayapman. Rostini ayt, bola kimdan? Bola sizniki Murod aka. Aldim iflos. Bola ekan gapim rost. Bunday bo'lishi mumkin emas. Seni o'ynashing bor. Xudo sizga farzand bergani uchun quvonish o'rniga malomat qilganingiz nimasi? Man bepushligimni bilaman. Sen menga xiyonat qilding. Yo'qol bu yerdan. Haydamang. Haydamang Murasaka. Axir qayoqqa boraman? Onangnikiga ket. Yo'qol. Yaxshi. Haqiqatni aytaman. Ammo sizga yoqmasligi aniq. Tergovda to'plangan ma'lumotlarni umumiylashtirib olishimiz kerak. Jasadning bosh qismini ekspertlar o'rganib chiqishdi. Avval bosh qismiga bir necha bor zarb berilgan. Jinoyat quroli aniqlandi. Jasad yotgan yerdan bir necha metr naridan oshxona pichog'i topildi. Aynan qotillikka aloqador pichoqmi? Bu ham aniqlanmadi. Marhum yashagan xonadonni o'rganish ishlari nima bo'ldi? Ekspertlar tomonidan o'sha uyga tegishli bo'lmagan 2 nafar shaxsning izlari aniqlandi. Bu izlar xonadon egalariga tegishli emasligi aniqmi? Ha. Mutlaqo boshqa. Aslida jinoyatchi xonada juda ko'p aksirgan. Xonadagi oynada stol sirtidagi so'laklar buni tasdiqlayapti. Tergovga shaxsi noma'lum bo'lgan bir necha kishilar o'sha xonadonga kirib, kelinini o'ldirib, ularga tegishli bo'lgan pul moddiy boyligini olib ketdi ham deylik. Kelinning qaynotasi nahotki hech nima sezmagan bo'lsa. Axir marhuma tanib bo'lmas darajagacha kaltaklangan. Saynigan chol qayerga ketdi ekan? Bilmadim. Qayer? Bizga yaxshi. Uzoqroqqa ketasin. Uyga kiramiz. Sen chapga, sen o'ngga. Sen men bilan.
Siz qotillikda gumonlanyapsiz. Yana qanaqa qotillik? 2 gün avval tungi soat 2:20larda Fozil Bekturdiyevning xonadonida bo'lganingiz aniqlandi. Qart tuhmatki bu. Qani isbot? Qani dalil? Mana. Esladingizmi? Nima bu? Mana bu voqea joyidan topilgan daliliy ashyolarning ekspertiza xulosasi. Aytayapman-ku, bu meniki emas. Kechirasiz. Endi ham esizga tushmadimi? Nima, meni ustimdan kulyapsizlarmi? Meni zarur ishlarim bor. Ketishim kerak. Oling. Burningizga seyf oling. Allergiyani qoldiradi. Unda sizni barmoq izlaringiz ham bor. Axir qanday qilib? Demak. Ashur! Xonaga kirib borganimda hech kim yo'q edi. Uy bekasi boshqa xonada deb o'yladim. Sekin borib shkafni ochdim. Shu payt allergiya ko'rsam. Biroq buni qolsa qo'lga tushishim aniq edi. Cho'ntagimdan shoshapsha dorimni olib chiqdim. Pullarni olib chiqib ketayotganimda shoshganimda tushib qolgan shekilli. Demak, siz kirganingizda marhuma xonada yo'q edi. Shundaymi? Ha. Shunarli. Ko'rsatmalaringizni o'rganib chiqamiz. Darvoq. Sherigingiz kim? Bir o'zim ishlaganman. Buni aniqlashtiramiz. Barcha dalillarni o'rganib chiqdik. Xo'sh. Hamidulla Akramovning sherigi bo'lgan. Kimligi aniqlandi. Narimon Sirojiddinov, 34 yoshda. Muqaddam bosqinchilik jinoyati bilan sudlangan. Tushunarli. Unga tegishli bo'lgan avtomashina ekspertizadan o'tkazildi. Marhumaga tegishli biror fragment aniqlandi. Yo'q. Faqat pullar bilan qulf buzishda ishlatiladigan uskunalar aniqlandi. Aybiga iqrormi? Voqea joyida aniqlangan fragmentlar unga tegishli ekanligini isbotlab berishimizga qaramasdan qotillikni tan olmayapti. Bundan chiqdi, birinchi taxminimiz to'g'ri ekanda. Xuddi shunday. Gumonlanuvchini tergovga olib keldik. Tergov barcha dalillarni o'rganib, yagona xulosaga keldi. Xo'sh, jinoyatchi topildimi? Siz. Ne? Bu nima deganingiz? Qanaqa zamin kelinimni o'ldirishi mumkin? Buni menga siz aytasiz. Nima sababdan o'ldi? Meni ayblashingiz mutlaqo asossiz. Sizga tegishli avtomashina sud ekspertizasidan o'tkazildi. To'g'rimi?
doğru. O zingiz tipi korikten otkazıldım. Şunday mı? Şunday mı? İkkala halat bu içi ekspertize kulaksız ki uzak müddetten beri ruhi keserlikler şifahanızda ro'yxatda turishingiz bo'yicha ma'lumotlar bor. Bo'lishi mumkin emas. Men hisobga solaman. Darvoqa, tug'ilmay nobud bo'lgan norasiga ham sizni jismonan sog'lom ekanligingizni tasdiqlaydi. Nimalar deyapsiz? Siz muttasil keliningizni zo'rlab kelgansiz. Uni qornidagi go'dak esa sizni farzandingiz. Tuhmat bu. Yana sizga shuni ma'lum qilmoqchimanki, tergov boshlangandan beri siz kuzatuv ostida edingiz. Shu vaqt mobaynida siz ikki marta marhumani tashlab ketgan joyingizga bordingiz. Bu yerga nima maqsadda borgandingiz? Biror narsa yo'qotdingizmi? Bilmasam, beixtiyor bordim. Xo'sh, aybingizga iqrormisiz? Ha. Jim yürü, endi aytasam. Sizni deb meni malomatlarga qo'lganimni bilasizmi? Menga qizig'i yo'q. Chiqib keting xonamdan. Nima qila olasanlar? Qo'lingdan nima keladi? O'zi bor yo'g'i bir yetim bo'lsang. Kimga borasan? Kining bor seni. Maqsadingiz shuligini bilganimda bu xonadonni yelkamni chukuri ko'rsin edi. Sarpo suruqsiz, sepsiz, bir so'msiz holingda dang'illama to'y qilib kelin qilganim esingdan chiqdimi? Non ko'r. Bundan ko'ra bir umr ers o'tib ketganim yaxshi edi. Chiqib keting xonamdan. Bular ish bo'ldi. Hamidilla ketdi. Ungachon biz avvalgidek. Yaqinlashmang! Yaqinlashmang dedim! Chiqib keting xonamdan! Qo'rqqanimdan uni mashinaga ortib, ovloq joyga olib ketdim. Qilgan ishimdan pushaymonman.